Bugun xalqaro ona tili kuni barchalaringizga muborak bo'lsin. Bu munosabat bilan biz Manchesterda hayot o'tkazayotgan bir oila bilan suhbat qilmoqchimiz. Endi qanday qilib ona tillarini saqlab qolish va uyda gapirishga harakat qilyaptirlar? Oysa, birinchidan so'z sizga. Rahmat. Bizlar uyga o'zbek tili gaplashamiz chunki bolalarimiz o'z tillarini unutmasinlar deya. Va ularning yoniga agar vaqt topganimizda fursat bo'lganda o'zbek kitoblaridan o'qib, ularni ustiga yozdirib bitishamiz. Va ba'zi e'tiforlar bo'ladi, ularga o'zbek she'r o'qitiraman bolalarimiz ustiga, toki o'zbek tili yaxshi tillariga qolsa, yaxshi jobajo bo'lsa. Chunki bular har zamon talyuzinga boshqa joyga ingliz bo'lganidan u hoynahoy o'zbek tilini faromush bo'ladi. U yuzdan ko'chish qilamizki, bizlar uyimizda o'zbek tiliga gaplashsak, ta'siri ko'p yaxshi bor deb o'ylayman. Endi siz uyda ona tilingizda gapirasiz, o'z tilingizda, buni endi o'zbek tilida. Avval shu hammaga ona til muborak bo'lsin. Va albattaki uyga aruz o'zbek gapiramiz, ingliz hech gapirmaymiz. Aruz she'r gapirgan vaqtimizga faqat o'zbek gapiramiz. Nima uchun ko'p o'zbek gapirasizlar? Hechki shu biza xohlaymizki tutsa family vizitchiga, xohlaymizki faqat inglizchadan chiqsa, xohlaymizki anizam shu o'zbek tilida barchalarimizga ham o'rgatsa. Siz ham uyda ona tilingizda gapirasizmi o'zbek tilida? Men gapiraman. Xo'p, endi bizga biron narsa aytib berasizmi? Biron she'r o'qiysizmi? Xo'p. Tanda qonim, iqtidorim, dertilim. Kuvvetim kalbim madarım dertilim. Babalardan bizge miras anatil. Bebelerden yadigarım dertilim. Balalar ne vusile seyrabkiler. Bu cihanda itibarım dertilim. Amperator ilseverler sende var. Dardı andubatla kıydan kurtarıp aldı daim gam kusarım dertilim. Katta rahmat, katta rahmat. Şimdi sizge gelsek bunu şimdi ne muhşin ona tili muhim? Ona tili buning uchun muhimki, chunki bir inson ona tiliga so'zlashmasa hech qachon o'z rasmi an'ana va urf odatini o'rganmaydi. Tilni bilmagan kishi o'sha kalcharni, o'sha rasmi urf odaticha kira olmaydi. Tilni bilgandan keyin qila oladiki, o'z rasmi an'anasini o'rgansa, o'z yaqinlari bilan birgalikda masalan gaplashsa, misol men uyga onamilar bilan, otamilar bilan gaplashib turaman, har doim bularni ayqiraman, bularni chaqiraman, kelarlar gaplashadilar. Ya'ni bu shu tariqaga biz qila olamizki, bularga uzoqdan bo'lsa ham rasmi an'anamizni o'rgatsak. O'shaning uchun biz ko'p ko'shish qilamizki, bu til bizga uyga gaplashsak, o'sha bizani ota so'zlarimiz bor, bizani o'zimizga loyiq ba'zi aytayotgan gaplarimiz borki, bular ingliz tiliga uni tushunmaydilar. Biz ham ba'zan aytamiz, bular aytadi, ona bu nima deganiz, so'ra biz buni tushuntirishimiz kerak bo'ladi. O'shaning uchun tilni bilgandan keyin bular rasmiy an'analarni o'rganadilar, kalcharlarni o'rganadilar. Inshaalloh xudo xohlasa, Afg'oniston tinchlik bo'lsa, biz umidimiz borki, har yil biz bularni olib ketsak, ularga bular o'ziklarini ko'rib, o'ziklarini tonib, bilib va bu narsalarni yaxshiroq tushunib olsalar, yana ham ko'shimizni qilamiz. Assalomu alaykum, avvalan bor. Ismim Nodira. Manchesterda yashayman. Shu o'zbek komunitasining bir vakiliman. Biz uchun o'zbek tili juda muhim, nimagaki buyuk tariximizga ega chiqishimiz uchun ham, o'zligimizni anglab, o'zbekligimizni saqlab qolishimiz uchun, millatimiz yo'qolib ketmasligi uchun ham. Chet elda yashasak-da, biz o'zbekmiz. O'zbekligimizni hamisha unutmasligimiz uchun ham tilimiz juda muhim bizga. Endi bu tilni saqlab qolish, avlodlarga yaxshi tilni o'rgatish uchun nima qilish kerak? Qanday harakatlar qilyapsizlar? Birinchi navbatda biz uyda hamisha o'zbek tilida gapiramiz. Har qanday savoli bo'lsa, so'rog'i bo'lsa va yoki har nimani tushuntirish jarayonini ingliz tilida so'rasa, masalan, bilmagan so'zlarini biz vaqti keladi 50 martalab yozdiramiz o'zbek tilida, esida qolsin deb. Shunaqa keyin uyda faqat o'zbekcha, ko'chada, mehmonda o'zbeklar bilan bordi keldilar qilamiz. Bu yerdagi o'zbeklar bilan biz apa-uka, apa-singil, aka-singil bo'lib ketganmiz. O'zaro bordi keldilar ham bolalarni o'rtasidagi ham o'zbekona urf-odatlarni, ham o'zbek tilini unuttirmaslikka yordam beradi deb o'ylaymiz va shunga harakat qilamiz. Mana bu komunitimizni tuzilishidan maqsad ham shu edi. Ham millatimizni saqlab qolish, ham o'zbekligimiz, tilimizni saqlab qolish, chet eldagi butun o'zbeklarga dastak bo'lish. Endi bu natija beryaptimi mana shu harakatlaringiz?
Bugungi tadbirdan ko'rayotgan bo'lsangiz, mana bolalarimizni qanchalik sahna ko'rinishlari va bolalarimizni she'r, g'azal ijro etishlaridan ko'rib turibmizki, menimcha natija beryapti. Britaniya tarixida o'zbeklar uchun va mushaxxasan Manchesterda tamom afg'onlar orasida bu birinchi marta ki anjuman Alisher Navoiy yo o'zbeklarni anjumani ona til xalqaro kunini bu kabi bir tantanali ravishda nishonlaydi. Bundan oldin peshinasi yo'q ekan, bu birinchi marta va inshaalloh ki umidvor biz kelajaklarda bu davom qilsin va kattaroq va buyukroq shaklda amalga oshirilsin. Endi kelajaklarda kattaroq shaklda amalga oshirishingizni dedingiz. Ko'zlangan maqsadlar nima? Nima qilmoqchisiz sizlar kelajakda? Xo'p, vaqti til deymiz. Bu hamma narsani o'ziga oladi, madaniyatni ham o'ziga oladi, tarixdan ham bir qismatini oladi, farhangni ham o'ziga oladi, hatto siyosatga ham bu qo'shiladi. Buni agar vus'atroq shaklga, kattaroq va kengaytirib, kattaroq shaklga agar ehtifollar olsak, bu narsaga bizlar ko'proq muvaffaq ham bo'lamiz va uni o'zgartiramiz, ya'ni boshqa bo'limlarni ham unga qo'sha olamiz. Masalan, burga do'stlarga aytsak, bizlar xolay biz ona tilimiz uchun ushbu kun yuzasidan kitob chop qilmoqchimiz, biron soyt tuzatmoqchimiz o'zbek tilida yo masalan maqolalarni dunyo rasonalaridan olib o'zbek tilida tarjima qilib buni aholiga yetishtirmoqchimiz. Bu mavzularni kelajaklarda ehtifollarimizda sig'dirmoqchimiz.